Şəkər bu yangi tamaki. Ushbu atamani Amerika Qo'shma Shtatlaridagi mutaxassislar, olimlar kiritishdi. Bu ommalashmoqda. Shaxsan men bu atamaga qo'shilaman, ularni qo'llab-quvvatlayman. Atamani aniqroq aytsam, Mark Hyman. Ularning tadqiqotlariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarida har bir inson o'rtacha yil davomida 100 funt, ya'ni 45 kilogrammdan oshiqroq shakar iste'mol qilar ekan. Bu belgilangan miqdordan 3 marta ko'p degan. O'ylaymanki, bizning mamlakatimizda ham hozir ushbu ko'rsatkich bundan kam emas. Biz hammamiz yaxshi bilamiz, hozirda barcha hududlarda konditer mahsulotlari va shirinliklar bilan boyitilgan har qanaqa mahsulot, oziq-ovqat turlari keng ommalashmoqda. Iste'mol qilayotgan oziq-ovqatingizdagi shakar miqdorini albatta nazorat qiling, chunki hozirgi kunda tamaki bilan shakarni xavfi deyarli bir xilda va hozirda olimlarning fikriga ko'ra tamaki bilan qanday kurashilayotgan bo'lsa, shakar bilan ham, ya'ni uni me'yoridan ortiq iste'moli bilan xuddi shunday kurashish davri keldi. O'zingizni ehtiyot qiling, sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang.